Biz chiroyli joylarda o'qiyotgan, ishlayotgan do'stlarimizga havas qilamiz. Ular qo'yayotgan rasmlarni ko'ramiz, ayniqsa Instagramni aytmasa ham bo'ladi va ba'zan bizga xuddi bu erishib bo'lmaydigan narsadek tuyuladi. Ayniqsa biz o'zimiz oddiy joyda, oddiy hayotda va oddiy oilalarda bo'lsak, ammo bu videoda qanday qilib ko'p pulingiz bo'lmasa-da yoki zo'r sharoitingiz bo'lmasa-da yaxshi oliygohlarda o'qish mumkin, sizga qadamma-qadam tushuntirib ko'rsatib beraman. Faqat umumiy so'zlar bilan, balki harakatlar ketma-ketligi, siz o'zingiz nima qilishingiz kerak va o'zi qanday imkoniyatlar mavjud, bu haqida ham ma'lumot beraman. Boshidan shuni aytay, xohlagan hamma o'qiy oladi. Ayniqsa hozirgi davrda kommunikatsiya, internet va ma'lumotlarni ochiq, bepul bo'lgan davrda. Xullas, birinchi qadamda biz bepul o'qitadigan yoki to'lovlari kam bo'lgan yoki kamida biz o'zimiz to'lay oladigan darajadagi universitetlarni va joylarni research qilishimiz kerak. Bilaman, bu research so'z bilan aloqali oldingi videolarimda ham kuzatuvchilar izohlarda yozishibdi, research bu tadqiqot bo'ladi deb. Ammo men aytmoqchi bo'lgan research sal boshqacharoq. Masalan, o'zbek tilida Google'da buni tadqiqot qildim deyolmaymiz. Balki research deganimda men nimani nazarda tutaman? Men Google'da qidirishni nazarda tutaman, undan tashqari ma'lumotlarni olishni, tizimlashni va ulardan xulosalar chiqarishni nazarda tutaman. Shuning uchun bu videoda ham research so'zini ishlatmoqchiman, chunki tadqiqot qanaqadir o'zbekcha chiqmayapti. Qisqasi, bu researchni men o'zim ham qilib ko'rdim bu davlatlarni topish uchun. Undan tashqari yana o'qiyotgan talabalar bilan ham gaplashdim va umuman olganda hozirda Yevropa va shuningdek yana Xitoy, Koreya va Yaponiya davlatlarida bepul yoki kamida o'zingiz to'lay oladigan darajada o'qish imkoniyatlari mavjud. Faqat men bu ikki region orasida Yevropani tanlagan bo'lar edim. Albatta, Xitoy, Koreya va Yaponiyada o'qiyotgan talabalar mendan xafa bo'lmang. Bu degani u regionlar yomon degani emas, shunchaki imkon jihatdan, til jihatdan va keyingi qadamlar jihatdan Yevropa men uchun ko'proq to'g'ri keladi. O'zi bu sizning qaroringiz, bu ikki regionda ham o'zi o'qishga kirish va o'qish jarayonlari bir-biriga o'xshash, ammo men bu videoda ko'proq Yevropa oliygohlari haqida gapiraman. Yevropada o'qish deganda ko'pchilik Angliyani tushunish mumkin, lekin Angliya oliygohlari ancha qimmat. Shuning uchun men Yevropada boshqa joylarni o'ylab ko'ring degan bo'lar edim. Angliyaga nisbatan o'qish to'lovi ancha past bo'lgan va yaxshi Yevropa davlatlari va universitetlari bor va hozir men sizga bu davlatlar ro'yxatini beraman. Bular Germaniya, Fransiya, Daniya, Finlandiya, Islandiya, Norvegiya, Shvetsiya, Chexiya, Polsha va Yunoniston. Boshqa davlatlar ham bor, nisbatan arzon bo'lgan, lekin men eng asosiylarini keltirdim. Bu davlat universitetlarida grant va scholarshiplar bilan ham o'qisa bo'ladi. Masalan, Germaniya uchun mashhur DAD scholarshipi yoki granti bor va undan tashqari masalan, Yevropada Erasmus granti bor. Bu deyarli barcha Yevropa davlatlariga o'tadi va O'zbekiston uchun mavjud. Undan tashqari yana masalan, Erasmus Mundus bor. Bu Yevropa davlatlarida har semestrda har xil davlatda o'qish imkoniyatini beradi. Ammo aytaylik, siz grant yutmadingiz yoki scholarship olmadingiz, hech qisi yo'q. Unday bo'lsa, kamida siz u oz to'lovli universitetlarga o'zingiz to'lab borishingiz mumkin. Masalan, agar bepul universitetlarga qaraydigan bo'lsak, Norvegiyada men research qilganimda shu chiqyaptiki, Norvegiyadagi davlat universitetlari deyarli bepul, faqatgina ozgina administrativ pullari bor va bularga qarab ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari men aytib o'tgan bu davlatlardagi to'lovlar ham unchalik yuqori emas. Masalan, bir yiliga o'rtacha olganda 2000 dan 5000 yevrogacha va bu to'lovni siz u davlatda ishlab o'zingiz to'lashingiz mumkin. Bundan tashqari yana yashash uchun xarajat ketsa-da, siz buni ham u yerda ishlab topib o'zingiz to'lashingiz mumkin. Masalan, men gaplashgan barcha talabalar buni tasdiqladi va ular har xil joylarda ishlashadi. Masalan, kafelar, do'konlar, Uber Eats, boshqa delivery ishlari va hokazo. Faqat bu yerda bir narsani aytib o'tishim kerak. Chet elga chiqib ishlagandan keyin maqsad ishlab pul topish emas, balki siz asosiy maqsadingiz, ya'ni
o'qish maqsadingizdan adashmasligingiz kerak. Ko'pchilik masalan ishlaganni boshlagandan keyin ba'zan o'qish qolib ketishi mumkin yoki ko'proq ishga berilib ketishi mumkin. Bular albatta barchasi kelajakda bo'ladi, lekin siz asosiy e'tiboringizni o'qishingizni muvaffaqiyatli tugatishga qaratishingiz kerak va iloji boricha yuqori baholar va GPA bilan tugatishga harakat qilishingiz kerak. Keyingi qadamlaringiz osonroq bo'lishi uchun u keyingi qadamlar haqida ham gaplashamiz, lekin hozircha shuni aytib o'tishim kerak. Diqqatingizni o'qishga qarating va sizni ishlash maqsadingiz faqatgina u o'qishni moliyalash uchun bo'lishi kerak. Endi bu davlatlarning rasmiy tili ingliz tili emas, ammo inglizcha o'qitadigan programmalari bor. Bu universitetda siz topshirgan bo'limlarni ingliz tilidagi bo'limlarga topshirsangiz bo'ladi. Bu English.programs deyiladi va asosan international studentlarga mo'ljallangan programmalar. Ingliz tili haqida yana gapiraman, ammo mening tavsiyam bu yerda siz bormoqchi bo'lgan davlat tilini ham iloji boricha yaxshi o'rganishga harakat qiling. Ya'ni sizni tanlagan programmangiz ingliz tilida bo'lsin, universitet ingliz tilida bo'lsin, lekin qayerga boradigan bo'lsangiz, bu davlatlar orasida yoki boshqa o'zingiz tanlagan davlatlar orasida, unda o'sha davlatni tilini albatta o'rganishga harakat qiling. Chunki bu nimaga kerak bo'ladi? Meni turmush o'rtog'im Germaniyada o'qiganlar va universitetda o'zi bo'lim ingliz tili deydi, lekin biz baribir nemischa yodlash nemischa o'rganishimizga to'g'ri kelgan, chunki undan tashqari, o'qishdan tashqari siz u davlatda yashaysiz, siz u davlatda muomala qilasiz, insonlar bilan gaplashasiz va ayniqsa masalan domlalar bilan yaxshi munosabatlarda bo'lish uchun siz albatta u davlatni tilini bilishingiz kerak. Bu ham o'zingiz uchun va kelajakda ko'proq imkonlarga ega bo'lish uchun. Shuning uchun boshidan siz qayerga bormoqchi bo'lsangiz, oldindan reja qilishingiz kerak va bularni barchasini inobatga olishingiz kerak. Endi siz bu ma'lumotlarni bilgandan keyin nima qilishingiz kerak? Shunchaki bir xarita oling va xaritani yaxshi biling. U xaritada har xil regionlarga qarang, bu men sanab o'tgan davlatlarga qarang. Undan tashqari, xohlasangiz yana Xitoy va Koreya va Yaponiya kabi davlatlarga qarashingiz mumkin. U yerni, masalan, joylashuviga qarang, u yerni tiliga qarang va kerak bo'lsa ob-havosiga qarang va yana bu yerdagi top universitetlarga qarang. Asosan davlat universitetlariga, chunki biz bilamiz, davlat universitetlari xususiy universitetlardan arzonroq bo'ladi va tanlagan u davlatlaringizda bir necha davlatni top 10 universitetlariga qarab chiqing va tuition fee'larni, ya'ni o'qish to'lovlarini solishtirib chiqing. Va bunday qilayotganingizda albatta bularni qayd eting o'zingiz uchun va xulosalaringizni yozib boring. Masalan, men oddiy tushunishingiz uchun ko'rsatadigan bo'lsam, Norvegiyani oddiy Google'da googlaganimda va qaraganimda mana tuition fee yo'q bu davlat universitetlari uchun va buni bir necha veb-saytlardan tekshirishingiz mumkin, faqat bu bittadan emas. Keyin esa masalan men Polshaga qaradim, o'z tajribam bor edi bundan va bu haqida o'zi ozgina bilimlarim bor edi va Polshadagi o'qish imkoniyatlariga qiziqdim va oddiy googlash orqali masalan universitet reytinglariga birinchi qaradim va universitet reytinglari yomon emas. Mana ko'rganingizdek, Polshani universitetlari dunyoda 500-chi, 600-chi yoki 1000-chi o'rinlarda va agar Polshadagi o'rtacha o'qish to'lovini googlasak, ko'ramizki, yillik to'lov taxminan 2 va 5 ming yevro o'rtasida. Bu yerdagi tavsiyam, masalan, agar 2 va 5 ming yevro o'rtasida yozilgan bo'lsa-da, siz eng arzoni yoki eng past to'lovlisi emas, balki nisbatan masalan 3000 yevroli universitet tanlashga harakat qiling, ham nomi yaxshiroq bo'ladi, reyting yaxshiroq bo'ladi va keyinchalik viza olishingiz ham nisbatan qulayroq bo'ladi. Yana Polsha haqida bir ma'lumot yoki umuman Yevropa davlatlari haqida, bu yerlarda bakalavr 3 yil, hammasida emas, lekin aksariyat holda 3 yil, shuning uchun masalan 4 yil bu to'lovlarni to'lamaysiz va faqatgina 3 yil to'lashingiz kifoya. Va yana bir necha ma'lumotlarni ham Polsha haqida googladim. Masalan, yashash sharoitlari va yashash uchun ketadigan xarajatlar haqida va bu yerda Google bizga aytayaptiki, masalan, oyiga 300-500 yevro orasida yashasa bo'ladi u yerda. Polshada hozir o'qiyotgan kuzatuvchilarim bilan ham gaplashdim va bu uchun
ularga rahmat va ular ham buni tasdiqlashdi. Masalan, bir oyda agar biz yashash pulini 400-500 evro atrofida desek va yana o'qish pulini 300 evro atrofida desek, ya'ni bir oylik, yillik emas va bir oyda bu taxminan 700-800 evro bo'ladi va Polshada bu pulni oyiga ishlab topib yashasa va o'qisa bo'ladi. Ya'ni bu kabi researchni siz o'zingiz qilib ko'ring, nafaqat Polsha yoki Norvegiya haqida, balki boshqa davlatlar ham haqida u ro'yxatdan va undan tashqari yana scholarshiplarga ham qarab ko'rishingiz mumkin, har xil imkoniyatlarga qarab ko'rishingiz mumkin. Lekin aytganimdek, xohlagan hamma o'qiy oladi. Bu joylarga o'qishga kirish haqida va jarayonlar haqida yana gaplashamiz, lekin shu o'rinda men yana ikki narsa sizga kerak bo'ladi va bu narsani sizga tavsiya qilmoqchiman. Birinchisi albatta ingliz tili. Ingliz tilini ham yaxshilab boring. Chunki hozirda nafaqat gaplashish uchun ingliz tili, balki bu ma'lumotlarni research qilish uchun ham kerak va internetda eng kerakli, eng foydali va siz eng ishlata oladigan ma'lumotlar barchasi ingliz tilida. Meni til o'rganish haqida qilgan boshqa videolarim bor, xohlasangiz ularga qarab ko'rishingiz mumkin bu til o'rganish mavzusida va men tavsiya qilmoqchi bo'lgan ikkinchi xislat yoki siz rivojlantirishingiz kerak bo'lgan xislat bu Google'da search qilish qobiliyati va internet. Internet menimcha siz uchun muammo bo'lmasa kerak. Kuzatuvchilarimdan buni ham so'radim. O'zbekistonda limitsiz Wi-Fi oyiga 10-15 dollar atrofida ekan. Menimcha bunga ko'pchilikning imkoniyati bo'lsa kerak. Bo'lmasa-da menimcha buni siz o'zingiz masalan O'zbekistonda ham ishlab o'zingiz uyga o'rnatishingiz mumkin. Nimaga internet muhim? Chunki siz internetda bu research qilish qobiliyatlaringizni search qilish, googlelash va ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun sizga bu internet kerak bo'ladi va meni eshitayotgan ota-onalar farzandlaringiz uchun ham u limitsiz Wi-Fi olib berishingiz mumkin. Albatta hamma narsani bir chegarasi bor, me'yori bor, lekin menimcha bu internetni ishlatishni va o'zingiz uchun, o'zingizni kelajagingiz uchun va imkoniyatlarni topish uchun ishlatish qobiliyati hozirda juda ham muhim. Har xil grantlar, har xil scholarshiplar, qanday imkoniyatlar bor, universitet reytinglari, qanday ishlar bor yoki xohlagan narsangizni o'rganish uchun hozirda sizga internet kerak va o'sha ma'lumotni siz topa olishingiz kerak. O'zi agar umuman bu videoyimni ko'rib turgan bo'lsangiz, demakki umid qilamanki sizni internetingiz bor va sharoitingiz bor. Agarda siz bu videoni boshqalarga foydali bo'ladi deb o'ylasangiz, ularga ulashib yuborishingiz mumkin. Shuningdek, yana ular ham bulardan, bunday imkoniyatlardan xabardor bo'lishsin. Ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilayman. Sog' va omon bo'ling. Keyingi safar ko'rishguncha.